Koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish, fuqarolarning karantin qoidalariga amal qilishini nazorat qilish maqsadida o'tkazilayotgan maxsus reydlarga 4410 nafar yo'l patrul va post patrul xodimlari, Milliy gvardiya hamda sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi tizimidagi xodimlar jalb qilingan bo'lib, ular tomonidan belgilangan lokatsiya asosida nazorat tadbirlari tunukun o'tkazilmoqda. Shu kungacha maxsus ruxsatnomasiz harakatlangan, yo'lovchi tashish bilan shug'ullangan, tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqargan, karantin qoidalari buzgan 37992 nafar haydovchilar aniqlanib, ularga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Ma'lumotlarga ko'ra, respublikamiz bo'yicha maxsus ruxsatnomasiz harakatlanayotgan 1104 avtomobil aniqlanib, huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Eslatib o'tamiz, ushbu moddaga muvofiq fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 20-30 baravari, mansabdor shaxslarga 30-50 baravari miqdorda jarima qo'llanilishi belgilangan. Poytaxtimizda o'tkazilgan reydlar davomida 11643 ta holatda haydovchilar tomonidan turli ko'rinishdagi qoidabuzarliklar sodir etilgani aniqlandi. Qoidabuzarlik holatlari bo'yicha Toshkent shahri ko'rsatkichlari yuqoridir. Misol uchun, reydlar davomida respublikamiz bo'ylab 2702 ta avtotransport vositalari belgilangan tartibda jarima maydonchalariga joylashtirilgan bo'lsa, shularning 613 tasi poytaxt hissasiga to'g'ri keladi. O'tkazilayotgan targ'ibot, tushuntirish tadbirlariga qaramay, afsuski, karantin qoidalarini buzayotgan daromad topish ilinjida yo'lovchi tashish bilan shug'ullanayotgan haydovchilar uchramoqda. 01-879 MFA davlat raqamli Nexus uchirishim transport vositasi to'xtab tekshirilganda, bu ushbu transport vositasi Melunum taksi MCG'ga tegishli bo'lgan bo'lib, haydovchi tomonidan karantin qoidalarini buzib, yo'lovchilarni tashiyotgani aniqlandi. Karantin vaqtida ular yo'lovchi tashish mumkin emas, faqat maxsus mana shu taksi Milun tomonidan dastavka sifatida foydalanish mumkin. Lekin hozir yo'lovchilarimiz suhbat jarayonida ular erkin posi olib ketayotganligini, narxini o'sha yerga borganda kelishayotgan ma'lum qilishdi. Endi ushbu haydovchiga nisbatan karantin qoidasi buzgan uchun chora ko'riladi. Shuningdek, karantin qoidalariga amal qilmay, maqsadsiz ko'chaga chiqib, taksilar xizmatidan foydalanayotgan fuqarolar ham talaygina. Tadbir davomida COVID rusumli avtomobil to'xtatib tekshirilganda salonida ikkita fuqaro borligi aniqlandi, haydovchidan tashqari. Bular hozir eltib berish xizmati bilan shug'ullanishlari kerak. Bular hozir ikkita yo'lovchi tan oldi, 10 mingga dagovor qilganlar. Kobalt avtomobilda keldinglar, to'g'rimi? Aha, to'g'ri. Qatta edi biz? Qoraqamishda. Shu yerda. Ayni paytda karantin vaziyati, uydan chiqish mumkin emasligini bilasizlar-a? Bilamiz. Nima maqsadda chiqqan deysiz? Biz ish bilan ketyotgandik ishxonaga. Korxona sizlarga alohida transport vositasi qilib bermadimi? Qilib berilgan edi. Biz o'zimiz ana qilib ruxsat so'rab vaqt tezroq borib kela qolamiz dedik. Bugungi sinovli kunlar zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmay uyda o'tirishni taqozo etmoqda. Shunday ekan, buni barcha yurtdoshlarimiz to'g'ri tushungan holda belgilangan qoidalarga amal qilsalar maqsadga muvofiq bo'lar edi. Eslatib o'tamiz, hamkorlikdagi reyd tadbirlari yurtimiz bo'ylab davom etmoqda.